اسراف شيخ محمد صادق محمد يوسف isrof so'zini eshitar ekanmiz barchamizning ko'z oldimizga jo'mlaklarda oqib yotgan suv yonib qolgan gaz va elektr toki yoki chiqindilar ichida yotgan ovqatlar keladi biz bu narsalarga deyarli har kuni duch kelamiz va bular aynan hammaga ko'rinib turganligi uchun ham aynan shu narsalar isrof bo'layotganini sezamiz aslida esa ilm olish o'rniga internetda behuda o'tkazayotgan vaqtimiz ham keraksiz va taqiqlangan narsalar uchun ishlatayotgan pulimiz ham va ortiqcha dabdababozlik bilan o'tkazayotgan to'ylarimiz ham isrof bo'layotganini sezmaymiz isrof so'ziga to'xtaladigan bo'lsak uning lug'aviy ma'nosi arab tilidan tarjima qilinganda chegaradan chiqish degan ma'nolarni bildiradi agar siz kimningdir falon ishda işte, isrof bo'ldi deganini eshitsangiz bilingki u yerda miqdordan ko'p sarflashlik bor umrimiz davomida yoki har kunlik hayotimizda duch keladigan juda ham ko'p masalalar bor keling ularning asosiylarida biz ilg'amayotgan isroflar haqida gaplashamiz ehson xarajatidagi isrof islom dinida qanday sarf xarajat bo'lmasin unda isrofga yo'l qo'ymaslik har doim ta'kidlanadi bunga yaqqol misol furqon surasining oltmish yettinchi oyatida nafaqa qilganlarida isrof ham hasislik ham qilmaslar u ikkisi o'rtasida mo'tadil bo'lurlar deyilgan bundan kelib chiqadiki qachon bir inson ehson qilmoqchi bo'lsa me'yoridan oshirmasligi ko'p narsalarni uvol qilmasdan me'yorda qilishligi kerak va aksincha oilasiga farzandlariga hasislik ham qilmasligi aytiladi chunki inson hafsizlik qilib molini ishlatmasdan ushlab turaversa uni o'rniga boshqasi kelmaydi aksincha me'yorda sarflasa ta alloh taolo u sarflagan o'rnini to'ldirib qo'yadi suvning isrofi haqida suv isrofi hozirgi kunda juda ham global mavzulardan biri bu haqida ommaviy axborot vositalarida ijtimoiy tarmoqlarda ko'p eshitamiz va ko'ramiz chunki hozirgi kunda insonlar suvni o'ylamasdan ishlatishi oqibatida daryo dengiz va ko'llar qurib bormoqda bu esa o'z o'zidan suvni tugashiga ham sabab bo'ladi tabiiyki bu koinotning asosiy qismi suvdan tashkil topgan demak agar biz insonlar suvni isrof qilib tejab ishlatmas ekanmiz natijada dunyoda qurg'oqchilik yuzaga keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hatto oqayotgan suvni ham isrof qilmaslikni ta'kidlaganlar demak biz insonlar har doim suvni tejashga jomurakalarni yopib yurishga harakat qilishimiz kerak taomdagi isrof haqida barcha narsalardagi kabi islom dini yeb ichishda ham me'yorni tavsiya qiladi ko'p taom yeyish nafaqat isrof bo'ladi balki ko'pchilik insonlar hozirgi kunda aziyat chekayotgan turli xil kasalliklarga ham sabab bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ovqatlanish va taomlarni isrof qilmaslik haqida shunday deganlar inson qornini uchdan bir qismini taom bilan yana bir qismini suv bilan va qolgan qismini esa havo bilan to'ldirsin bundan ko'rinib turibdiki biz juda ham to'ygunimizcha emas aksincha o'zimizni bir oz to'q his qilgunimizcha taomlanishimiz undan keyin esa ovqat yeyishni to'xtatishimiz kerak kiyimdagi isrof haqida libos insonlar avratini yopib turish uchun tayyorlangan ammo hozirda ba'zi insonlar kiyim boshni faxr va g'urur vositasi sifatida foydalanib uning asosiy vazifasi qolib kim zo'rligini isbotlovchi vosita sifatida qaraladigan bo'lib qoldi aslida biz qanday yo'l tutishimiz kerak edi kiyimdagi isrof deganda nafaqat ko'p kiyim sotib olish balki bor kiyimlarni ham toza ozoda tutmaslik ulardan unumli foydalanmaslik ham kiradi turli maishiy isroflar barchaning e'tiboridan chetda qolayotgan yana bir nechta jihatlar bor bular mashinalardan to'g'ri foydalanmaslik ya'ni uni vaqtida ustiga ko'rsatmasdan yuvib ozoda saqlamasdan moyini vaqtida almashtirmasdan ko'ngil tusagancha foydalanish gaz va elektr energiyasining isrofi haqida televizorlarda ko'plab reklama va tushuntirish ishlari olib boriladi ularni tejab ishlatmas ekanmiz natija qanday bo'lishi barchamizga ayon marosimlardagi isrof haqida marosimlar har bir mo'min musulmon kishilarning hayot davomida duch keladigan muhim voqealardir va ularda qanchalik isrofga yo'l qo'yilayotgani hech kimga sir emas bunday marosimlardagi asosiy isrof harom narsalarga ketadigan xarajat yoki ortiqcha dabdababozlik keling avval aslida dinimizda qanday marosimlar o'tkazishga ruxsat berilganligi bilan tanishib chiqamiz eng birinchi o'tkazilishi kerak bo'lgan marosim bu valima kelin tushirish xalq tili bilan aytganda nikoh to'yidir buni ko'pchilikka oshkor qilishdan asosiy maqsad qiz va yigitni birga yurganini ko'rgan odamlar noto'g'ri fikrlarga borishni oldini olish va yosh oila haqqiga duo qilishdir ikkinchisi bu azira ya'ni xatni munosabati ila o'tkaziladigan marosim o'g'il bolalarni xatni qildirish sunnatdir va shu munosabat bilan bolaning ota onasi kamtarona dasturxon yozib to'planganlardan farzandi haqqiga duo olishi yaxshi ishdir keyingi marosim bu xursat bola tug'ilishi munosabati bilan o'tkaziladi bunda oilaga yangi a'zo sog' va salomat holda kelgani sharafiga shukronalik bildiriladi to'rtinchisi vakira yangi uy bino munosabati ila o'tkaziladigan marosim bo'lib uni uy to'yi yoki hovli to'yi deb ham atashadi albatta yangi maskanga ega bo'lish shukroniga sabab bo'ladigan alloh taoloning katta ne'matidir ushbu marosim ham shukronaning bir turi sifatida va yangi qo'shnilariga o'zini tanitish maqsadida tashkil qilinadi naqiya biror kishining uzoq yillik safardan qaytib kelishi munosabati bilan o'tkaziladigan marosim turli sabablarga ko'ra oiladan mahalladan uzoqda bo'lgan shaxs eson omon yurtiga va oilasiga qaytib kelgani shukronasiga o'tkaziladi aqiqa bola yetti kunlik bo'lganidan keyin o'tkaziladigan marosim vazima motam munosabati yili qilinadigan marosim madaba oddiy alohida sababsiz ziyofat hizoh qur'onni yodlab bo'lishi munosabati bilan ziyofat berish va tuhfa biror kishi sharafiga qilinadigan marosim va bulardan tashqari katta muvaffaqiyatga va yutuqqa erishgan shukronasiga marosim uyushtirish va yaqin do'st birodarlarni mehmon qilish ham savobli marosimlardan hisoblanadi xulosa qilib aytadigan bo'lsak yuqorida aytib o'tilgan gaplardan isrofning haqiqatini va oqibatini qo'ldan kelgancha sodda tarzda yetkazishga harakat qildik isrof yakka shaxslar uchun ham oilalar uchun ham jamiyatlar uchun ham o'ta zarur narsa isrofning zarari bu dunyo bilan chegaralanib qolmay oxiratga ham ta'sir ko'rsatadi videodagi ma'lumotlarning barchasini isrof kitobidan oldik yana ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishni istasangiz shu kitobni o'qishni tavsiya etamiz video boshqalariga yetib borishi uchun videoga layk like bosishni va do'stlaringizga ham yuborishni unutmang sog' va salomat bo'ling